Sharshara so'zini eshitganimizda ko'z oldimizda tog' tepasidan kelayotgan katta bir toshqinli ulkan tomchilar jamlanmasi gavdalanadi. Bu so'z ko'pchiligimizga yer yuzidagi eng katta sharshara va hammaga ma'lum Niagarani ham eslatadi. Turfa olam, hozirgi videorolikda sizning e'tiboringizga Yevropadagi eng katta sharshara haqidagi ma'lumotlarini taqdim qiladi. Dettifos islandcha so'z bo'lib, tarjima qilinganda qaynovchi, ya'ni toshqin sharshara ma'nosini beradi. Mazkur sharshara Islandiyaning shimoliy sharqidagi Yokulsau Fedlum daryosining mahsuli sanaladi. Sharsharaning balandligi 44 metrni tashkil qiladi. Eniga esa Dettifos 100 metr uzunlikka cho'zilgan. Bu degani, sayyoramizdagi eng katta sharshara Niagaradan 9 metrgina farq qiladi demakdir. Sharsharaga suv Vantayokul muzligining muntazam erishidan keladi va undan suv chiqimi soatiga emas, sekundiga 500 kubometrni tashkil qiladi. Sharsharani mashhur rejissyor Ridli Skott o'zining Prometey filmi orqali butun dunyoga tanitdi. Dettifos bugungi kunda Islandiyaga sarguzasht izlab tashrif buyuradigan barcha sayyohlar uchun sevimli maskan hisoblanadi. Uni Yevropada sharsharalar qiroli nomi bilan ham atashadi. Aytishlariga qaraganda Dettifos yonida turganda suv tushgan joydan faqat tomchilarning qattiq tovushi emas, balki tomchilar bilan birgalikda quloqqa yoqimli ohang ham eshitilarmish. Buni ayrim mutaxassislar Islandiya ovozi deb ham ta'kidlashadi. Dettifos Islandiyadagi Mivatn ko'liga borgan har bir insonga o'zini borligini bildirib turadi. Bu esa uni qanchalik salobatliligidan dalolat beradi.